moddalarga tegishli xususiyatlardan bittasi bu agregat holatlar edi agregat holat uch xil bo'ladi aslida lekin biza to'rtinchisini ham berdik chunki test savollarida shu ko'rinishda ham kelgan edi ho'p uchta asosiy ko'rinishi bor gaz suyuq qattiq va plazma plazma holati bu atmosfera sharoitida bo'lmaydi atmosferadan tashqari o'sha fazoda judayam yuqori temperatura yuzaga kelganida plazma holatga o'tishi mumkin plazma gazdan plazmaga aylanishi mumkin ho'p biza agregat holatlarni bir biriga aylanganda o'zgarganida nom, umumiy nomlanish qanaqa bo'lishini bir ko'rib o'tishimiz kerak ho'p gazdan boshlaylik gaz moddamiz suyuq moddaga aylansa misol uchun suvimiz qaynadi bu holatida turdi ma'lum vaqtdan keyin temperatura tushgandan keyin u suyuq holatga aylanadi shu holatni kondensatsiya deyiladi va teskarisi suyuq holatdan gaz holatga aylanishi bug'lanish deyiladi yana oshu misol choynakga chogimga suv quydik va gazni yoqdik va ma'lum vaqtdan keyin chogim anaqasidan nima deyiladi tumshug'idanmi bug' chiqishni boshlaydi gazimiz suv bug'lari chiqa boshlaydi va bu hodisani bug'lanish deyiladi endi suyuqdan qattiqqa aylanganda nima bo'ladi suyuqdan qattiqqa aylanishni muzlash yoki qotish deyiladi misol ertalab ketyapmiz havo harorati sovuq tashqarida nimani ko'ramiz ko'lmak bo'lib turgan suvlarni ertalabki qattiq holatda muz holatda ko'ramiz kechasi biz ko'rganda bu suyuq holatda turuvdi qish kunlarida endi ertalab sovuq bo'lgan paytida endi bu qattiq holatga ya'ni muz holatiga aylanib oladi mana shu holat suyuqdan qattiqqa aylanish endi teskarisi ham bo'lishi mumkinmi mü? ertasi kuni havo ochilib ketdi biza muzlarni qarasak erigan holatda ko'ramiz muz bo'lib turuvdi ertalab ketayotganimizda peshinda maktabdan qaytayotganimizda yana shu ko'lmaylar suyuq holatga aylanib qolyapti bu holatni suyuqlanish deyiladi ho'p keyingisi qattiq moddadan gaz holatga o'tishi mumkin moddalarimiz qattiq moddadan o'zi dastlab suyuqqa keyin gazga o'tilardi lekin to'g'ridan to'g'ri qattiqdan gazga o'tish hodisasi ham bor misol uchun A, yod moddasi bor bu kristal modda qattiq modda ma'lum vaqt ochiq havoda tursa bug'lanib ketadi yod shunaqa xususiyatga ega suyuqqa o'tmaydida сrрazi bug'lanib ketadi shu hodisani sublimatsiya deyiladi ya'ni qattiqdan gazga o'tishi sublimatsiya eslab qolamiz teskarisi gaz moddadan qattiq moddaga aylanishni de sublimatsiya deyiladi De soğladı, yani soğladı, no, kere, endi sublimatsiya bizani misollarda kimyoviy savollarda juda yam kam uchraydi buni bilib olishimiz kerak nomini ham endi boyagi narsa endi qaytamiz plazma gazga aylansa rekombinatsiya deyiladi agar gaz plazmaga aylansa ionizatsiya deyiladi bunga juda yam ko'p e'tibor bermanglar bizaga kerak bo'lgani mana mana shu uchburchak test savollarida juda ham ko'p keladi e'tibor berib yodlab qo'yamiz